Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana yangi obyektimizda xudo xohlasa ishni boshladik kecha. Mana bu brigadamiz kecha boshladi ishni. Ikkita podyezdni bitta urib ketishmoqchi mana. Ikkita podyezd. Eng master ustalarimizdan biri mana, master klass. Chornovani ham Ablisovga o'xshataveradi. Xudo xohlasa 6 kishi boshladi ishni. Bu bitta brigadamiz. Bu bitta etajni necha kunda tugatadi va necha pul oladi, xudo xohlasa qo'yamiz videosini. Sellikat 9lik g'ish. Kecha boshlashdi 6 kishi. Bizni kuzatib boringlar. Aziz obunachilar.